Assalomu alaykum, do'stona aziz. Koras, Darshahri Penza, Gorod Penza, Malyachki Darkor, Fasadchik, Abojchik, Shpaklyovka, Kraska, Plitchik, Amichin. Dahkaz Darkor, Marhamat, Kasiki Bekor, Marhamat, Zang Zangton. Assalomu alaykum. Gorod Penzaga ish bor, Penza, Rossiya, 10 kishi kerak. Kraska, обой, кафел, шпаклевка, фасад, 10 kişi, kim bekor bo'lsa, telefon qilinglar. Bu gaplashib olasiz o'zlaringiz.